Uzog'im yaqin bo'ladi deya ne orzu havas bilan mashina sotib olish uchun pul jamg'aradiganlar oramizda ko'pchilikni tashkil qiladi. Ba'zilari bu mablag'ni to'plashlar uchun oylab, balki yillab vaqt sarflaydilar. Biroq bu pulni birgina nojo'ya qadam havoga uchirishi hech gap emas. Negaki ommaviy axborot vositalarida qancha ogohlantirish ishlari olib borilayotganiga qaramasdan arzon, nafaqat arzon, balki mantiqqa to'g'ri kelmaydigan chakina kredit taklif qilayotgan firibgarlarning tuzog'iga tushib qolayotgan odamlar ham topilmoqda. Xuddi shunday holatni poytaxtimizning Mirzo Ulug'bek tumanida ochilgan Eklido Trust avtofirmasi misolida ham ko'rishimiz mumkin. Barchamiz yangi avtomashina olishga qiziqamiz va buning uchun alternativ bo'lgan, ya'ni muqobil variantni qidiramiz. Negaki, ortiqcha pulimiz o'zimizning hamyonimizga qolishini xohlaymiz. Ammo arzonga yopishib aldanib qolayotganlar ham oramizda kam emas. Xabaringiz bor, avto 60 oydan jabr ko'rganlar ommaviy axborot vositalarida ancha shov-shuv bo'lgandi. Misol uchun, Eklido Trust avto firmasi ham xuddi shunday taklif bilan odamlarni o'ziga bir necha oy avval jalb qilgandi. Biroq belgilangan muddat ancha o'tib ketgan bo'lishiga qaramasdan, odamlar o'zlarining mashinalarini hali hamon olisha olganicha yo'q. Bor yo'g'i 3 oyda atigi 12% lik kredit asosida avtomashinalik bo'lasiz. Bu gap har qanday avtomobil sotib olish istagidagi inson e'tiborini tortadi. Dastlab Eklido firmasi odamlar ishonchiga kirish uchun reklama yorliqlari, tarqatma flyerlar, internet tarmoqlaridagi turli xil chiqishlar bilan xaridorlarni shoshirib qo'ydi. Eng muhimi, bu firma sizda umuman shubha uyg'otmaydi. Nega deysizmi? Negaki ofis bor. Hisob raqami mavjud. Maxsus xodimlar 3 yildan beri shu ish bilan shug'ullanishini aytadi. To'lov qilgani borganingizda esa ofis oldida sizga o'xshagan 40-50 nafar odamlar to'planganligini ko'rib, ko'z oldingizda orzuingizdagi mashina o'tadi va qanday pul to'laganligingizni o'zingiz ham sezmay qolasiz. So'ngra sizga belgilangan muddatni aytishadi. Siz esa muddatni intizorlik bilan kutasiz va ofisga qo'ng'iroq qilasiz. Go'shakda bir vaqtlar qop-qop va'dalar bergan sizga tanish ovoz yangraydi. Faqat javob siz kutgandek bo'lmaydi. Pul beruvdim 12-noyabr kuni. Ya'ni uzoq bilan 90 kunda chiqadi degandi. 23 yanvarda bizga xabar qiluvdi, chiqishi kerak deb. 25 yanvarda telefon qilyaptiki, uje yo, firma yopildi, yo'q, hech kim yo'q, pulingiz ham yo'q deb telefon qilishdi. Sadina degan qiz. Borib yozishingiz mumkin, bemalol dedi. Ya'ni biz boshlig'imiz uje topolmaymiz, yo'q dedi. Shunaqa bilan keyin biz ariza yozdik. Mana ko'rib turganingizdek, biz ijodiy guruhimiz bilan Eklido Trust avto ofisiga yetib keldik va haqiqatan ham guvohi bo'layapmiz, ushbu ofis yopib ishlamayapti. Lekin fuqarolar aynan mazkur yerga kelib, o'z to'lovlarini amalga oshirgan shartnomalarini ham tuzgan. E'lon orqali biz avtosalonga keluvdik. Bular bizga 4 yildan beri ishlaymiz. Shu kungacha mashinalar chiqib kelgan deyildi. Bu firma ochilganiga 1 yil ham bo'lmagan ekan. Aslida hali shu kungacha mashina chiqmagan ekan. 4,511,000 so'm. Komissionni esini o'tkazganmiz faqat. Qaysi mashinaga necha foiz? Sparkka 12% deyilgan. Pul o'tkazganingizga qancha muddat bo'ldi? 12-oy dekabrda o'tkazganmiz bankka, ipoteka bankiga. Bu firma soxta ekanligini qachon bilib yetdingiz? Bizga 1-fevraldan 5-fevralgacha mashinalar chiqadi deshti. Bizni yanvar oxirida telefon qilishni boshladi, bular ko'tarmaganligi uchun. Bir 20-sida tushdilar. Bu yerdagi Tamila degan qiz ko'tarib qoldi, srochni kelinglar, muammo bo'lib qoldi dedi. Biz kelsak, bu yerda xalq ko'p. Bir 50-60tacha odam turibdi, janjal, urush, eshik ochilgan bilmayman. Qaysi yo'l bilan xo'jayin yo'q, qochib ketgan degan so'zlarni eshitdik biz. Sizda hech qanaqa shubha uyg'otmadimi? Bir ikkita tanishlardan so'rab surishtirsam, bu ishonmang, soxta deyishdi-da, "E, men kelib, pulimni qaytib olib ketaman" deb gaplashganimda o'tirgan qizlar meni ko'ndirishdi-da, "Shu yana pulimni qoldirishga." Shu qizlarni ham menimcha bu aloqaligi bor deb o'ylayman. Olgan odam bormi desam, bor deyishdi. Hatto bir telefon nomerimi yoki manzilimi men borib bitta so'rab ko'ray, rostmikan? Endi ishonmadim-da. Bor, lekin bizga bera olmaymiz sizga ma'lumot deyishdi. Biz mazkur mavzuga oydinlik kiritish maqsadida Eklido Trust avtofirma ofisi joylashgan Mirzo Ulug'bek tumani Oqqo'rg'on mahallasi fuqarolar yig'ini raisi bilan suhbatlashdik. Ammo lekin menga kelishmagan-da hech kim. Bunaqa ish bo'tgan haqida xabaringiz bormi-da? Men boy Abroniy. Bir hafta oldin murojaat qilishganda bo'tti kelib o'rganilgan edi. Kerakli ma'lumotlarni to'liq ololmaganimizdan so'ng Mirzo Ulug'bek tumani Oqqo'rg'on mahallasi profilaktika katta inspektoriga murojaat qildik. Mana bu 8-uy 1-xonadonni Elkido firmasi Turdiyev Doniyor degan shaxs ijaraga olib, bu yerda 12% bilan 3 oy davomida avtotransport vositalarini sotib, yengil narxda berishni va'da qilib, fuqarolarni 5 million, 6 million, 7 milliongacha pulini olishgan.
Hozirgi kunda 135 nafar fuqaro pul o'tkazganda o'g'irlab yurtdi. Ushbu shaxsga nisbatan bugungi kunda O'zbekiston Respublikasi Jinoyat kodeksining 168-bandi 3-qismi bilan jinoyat ishi qo'zg'atilib, hozir shahar departamentida surishtiruv va tergov ishlari olib borilmoqda. Hamkasb qilib olgan 3 nafar qizi bor edi. Asosiy ishlarni bajaradigan qizlar bo'lib, hujjatlar rasmiylashtirib berardi. Hozirgi kunda yopilgan Turdiyev Doniyorni o'zi qayerdaligi noma'lum. Va tuman ichki ishlar organlari muvofiqlashtirish bo'limi tomonida qidiruv bo'limi xodimlari qidirish bilan surishtiruv ishlari bilan ishlab yuribdi hozirgi kunda. Mana shu 3 nafar qizga ham qanaqadir bir qidiruv e'lon qilinganmi? Bu 3 nafar qizlardan bittasi o'zi ham mashina olish ilinjida pul o'tkazganligi va surishtiruv davomida ma'lum bo'lgan. Hozirgi kunda ular yashash joyini aniq chaqirgan paytda kelib turibdi ular. Eklida Trust Auto firmasi uchun ofis tariqasida joy bergan fuqaro bir necha bor chaqirtirganimizdan so'ng voqea joyiga yetib keldi. Biroq bilishimiz bo'yicha u kishi ham jabrdiydagi o'xshaydi. Pensionerman dedi. Men o'zim ana organda ishlaganman, men pensioner organda ishlamagan. Shuning uchun men ishlamadim, tushunasizmi? Siz bilan o'rtada anaqa tasdiqlangan, to'g'rimi? Shartnoma tuzilgan. Yo'q, как положено, hammasi qilingan. Keyin bildim deb o'zingiz ko'tarmoqchi. Nimani? Ha? Bu ochilgan. Sizga 2 oyga arendasini to'lamadi bu, to'g'rimi? Ha, menga ham ana qarz bor-da. Mavzuni o'rganish jarayonlarida biz Eklido Trust Auto firmasi xodimi bilan xaridorlar o'rtasida kechgan qo'pol mazmundagi audio suhbatga to'xtash keldik. Bu ham mayli. Biroq firma rahbari bir xaridorga ertagiyoq mashinangiz keladi degan gapiga bir necha oy bo'lganligi odamni hayratlantirmay qolmaydi. Ana u 28-oktyabr kuni dogovor bo'lgan. Oktyabr bo'lsa bo'ldi, mashinangiz kelyapti. Mana hozir o'zim bitta qo'yganman, o'zimda yana kelyapti. Dushanba kuni 10:30 keladi, dogovor kimga oyga qilingan? Mani nomimga? Sizning nomingizgami? Ha. Yo, bo'lmasa o'zingiz lichno o'zingiz keladi. Men odamlarga, ya'ni yurtdoshlarimizga, shunaqa aldamchi, anaqa yolg'onchi firmalarga aldanmasligini, ya'ni bu e'londagi narsalarga ishonmasligini maslahat berardim. Bizaga o'xshab, ya'ni shuncha yil pul to'plab, ishonch bilan kelib turib, ishonch bilan 2 oydan 3 oydan keyin chiqadi deb umidvor bo'lib, bir firmaga ishonmasligini tilagan bo'lardim.